Barchaga salom do'stlar. Amerika Qo'shma Shtatlari armiyasi haqli ravishda dunyodagi eng kuchli armiyalardan biri hisoblanadi. Ularda yetarlicha qurol hamda harbiy texnikalar bor va ularni eng halokatli qurollar ro'yxatiga kiritish mumkin. AQSh qurolli kuchlari so'nggi 10 yilliklardagi jangovar operatsiyalarni muvaffaqiyatli o'tkazib keldi. Ular o'z maqsadlariga erishish uchun raketa va havo hujumlaridan maksimal darajada foydalanadi. Bugungi dasturimizda biz Amerika Qo'shma Shtatlarining yadroviy qurollari, suv osti kemalari, eng kuchli samolyot tashuvchilari va albatta raketa tizimlari haqida hikoya qilamiz. Video siz uchun qiziqarli bo'lsa, yaxshilab joylashib oling. Biz boshladik. Habbatus Sauda Premium brendining Prostata Oil mahsulotlari. Prostata Oil, qovoq yog'i va zanjabilning noyob aralashmasi. Erkaklar uchun ishonchli vosita. 40 yoshdan oshgan erkaklarda ko'p uchraydigan prostatit, prostata bezi adenomasi va prostata bezi giperplaziyasida sinalgan va samarali vosita. Asab tizimini, ayniqsa erektsiyaga javobgar orqa miya tugunlarini rag'batlantirish orqali jinsiy maylni oshiruvchi ta'sirga ega. Shu sababdan impotensiya, ya'ni jinsiy zaiflik va maylsizlikda juda samarali vositalardan biri hisoblanadi. Prostata Oil aktiv urug'lar, ya'ni spermatozoidlar miqdorini oshirish orqali ikkilamchi bepushtlikda yuqori samaradorlik ko'rsatuvchi tabiiy mahsulot. Habbatus Sauda Premium. Sog'lig'ingizni professionallarga ishoning. Batafsil ma'lumot 55 502 12 00 telefon raqami orqali. Gerald Air Ford tipidagi ko'p maqsadli yadroviy samolyot tashuvchisi. Ikkinchi jahon urushidan beri samolyot tashuvchilar Amerika Qo'shma Shtatlari dengiz flotining asosiy zarba beruvchi kuchi bo'lib kelgan. Bugungi kunda Qo'shma Shtatlar dunyodagi barcha davlatlar orasida xizmat ko'rsatuvchi samolyot tashuvchilar soni bo'yicha yetakchi hisoblanadi. Ularning eng ilg'ori va halokatlilaridan biri Gerald Air Ford tipidagi ko'p maqsadli yadroviy samolyot tashuvchilaridir. Hozirda Amerika Qo'shma Shtatlari harbiy dengiz kuchlarida bitta shunday kema mavjud bo'lib, yana ikkita samolyot tashuvchi qurilmoqda. Samolyot tashuvchining maksimal uzunligi 333 metrni, kengligi 77 metrni tashkil qiladi. Ushbu ulkan kema ekipaji 2600 kishidan iborat bo'lib, samolyot tashuvchi ikkita A1B yadroviy reaktorlardan quvvat oladi. Ular Nimitz toifasidagi avia tashuvchi reaktorlariga qaraganda 25% ga ko'proq energiya ishlab chiqaradi. Shuningdek, kemaning maksimal tezligi soatiga 56 km'dan ortiq. Ford tipidagi yadroviy samolyot tashuvchi havo guruhidagi 85 ta samolyotni sig'dira oladi. Bu dunyoning barcha mamlakatlari avianoslaridan katta farq bilan ustunlik qiladi. Kema havo guruhi tarkibiga Super Hornetning barcha turi, shuningdek 5-chi avlod F-35 Lightning 2 qiruvchi bombardimonchi samolyotlari, V-22B Osprey hamda AWACS samolyotlarini bortiga joylashtirish mumkin. Yana shuni ta'kidlash kerakki, dunyoning biror bir davlati avianost borasida AQShga teng kela olmaydi. Yana bir qiziqarli ma'lumot. Dunyodagi ba'zi bir yirik mamlakatlarning mudofaa budjeti ham ushbu avianost narxidan kamroq. Uning narxi deyarli 13 milliard dollarni tashkil qiladi. Tomahawk Block V raketasi. Amerika qurolli kuchlarini qanotli raketalarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Tomahawk nomli yuqori aniqlikdagi qurol butun dunyoda tarqalgan bo'lib, bugungi kunga qadar eng ilg'or qanotli raketa Tomahawk Block V versiyasidir. Tomahawk Block V raketasi 1600 kilometrgacha bo'lgan masofadagi dengiz va yer usti nishonlarini yo'q qiladi. Raketaning uzunligi 2,162 metr, diametri 513 mm, jangovar og'irligi esa taxminan 1,5 tonnani tashkil qiladi. Bitta Tomahawk qanotli raketaning narxi taxminan 1 million dollarga baholanadi. Bu narx bunday kuchli raketalar uchun past bo'lib, amerikaliklarga qulaylik tug'diradi.
Raketaning kamchiligiga parvoz tezligining soatiga 800 kilometrligi, katta yuk bilan havoda manyovr qila olmasligi va soxta raketalar uchira olmasligi kiradi. Tomahawk'ning zayıf noktalarını tushungan Qo'shma Shtatlar doimiy ravishda raketaning navigatsiya tizimlari, elektron urush uskunalarini takomillashtirish ustida ishlamoqda. Agayo toifasidagi yadroviy suv osti kemalari. Mutaxassislar haqli ravishda Agayo toifasidagi strategik yadroviy suv osti kemalarini Amerika qurollarining eng halokatli namunalari sifatida tasniflashadi. Bu 1981-yildan 1997-yilgacha foydalanishga kirgan 3-avlod strategik suv osti kemalar seriyasidir. Hammasi bo'lib 18 ta suv osti kemasi qurilgan bo'lib, ularning barchasi xizmat qilishda davom etmoqda. Agayo toifasidagi 14 ta suv osti kemasi yadro kallaklari bilan jihozlangan, qolganlari esa qanotli raketalar bilan. Agayo strategik yadroviy raketa tashuvchilari bortiga joylashtirilgan raketa siloslari soni bo'yicha rekord o'rnatmoqda. Ularning soni 24 tani tashkil qiladi. Suv osti kemalarining asosiy qurollari Trident 2 D5 qit'alar aro ballistik raketalaridir. Trident 2 o'z navbatida 100 kiloton quvvatga ega W76 yoki 475 kiloton quvvatga ega W88 turidagi jangovor kallaklarni olib yurishi mumkin. Jangovor kallaklari bilan raketa 7360 kilometrgacha bo'lgan masofadagi nishonlarni uradi. Suv osti kemasi ishlash ko'rsatkichlari bo'yicha juda muvaffaqiyatli hisoblanadi va ularni aniqlash juda ham qiyin. Minuteman 3 qit'alararo ballistik raketasi. Minuteman 3 asosiy silosga asoslangan qit'alararo ballistik raketa hisoblanadi. Parametrlar bo'yicha u Topol kompleksining raketalariga yaqinroq. Ammo diapazon bo'yicha bir qator yangilanishlardan so'ng u Topol va Yars raketalaridan oshib ketdi. Amerika raketalarining ishlash xususiyatlarini hech kim bilmaydi. Bugungi kunga qadar tarixdagi eng aniq va eng tezkor qit'alararo ballistik raketa Amerikaning Minuteman 3 raketasi hisoblanadi va tezlik bo'yicha Rossiya raketalaridan ustun keladi. Minuteman 3 yadroviy raketasi Rossiyaga Rossiya raketalari Amerikaga yetib bormasidan oldinroq yetib boradi. Xo'sh, u bu tezlikka qanday erishadi? Gap shundaki, 930 kN quvvatga ega Zyokol M55 gigant qattiq yoqilg'ili dvigatellari o'rnatilgan. Bu xususiyatlarning barchasi Minuteman 3 ni nafaqat tez, balki nishonga aniq tegadigan yadroviy raketaga aylantiradi. Minuteman dahshatli yadroviy raketa bo'lib qolmoqda. Bu raketa 475 kiloton bo'lgan 3 ta jangovor kallaklarni olib yuradi. AC-130 uchuvchi samolyoti. Amerikalik jurnalistlar eng halokatli qurollar ro'yxatiga qiruvchi yoki bombardimonchi emas, balki AC-130 uchuvchi samolyotini kiritishgan. Jang maydonlarida quruqlikdagi qo'shinlar va maxsus kuchlarni bevosita qo'llab-quvvatlash uchun mo'ljallangan ushbu samolyot Lockheed C-130 Hercules transport samolyotiga asoslangan. Ushbu jangovor samolyot birinchi marta Vietnam urushi yillarida paydo bo'lgan. Ularning asosiy ixtisosligi noqonuniy qurolli guruhlar, terrorchilar va tartibsiz qo'shinlarga qarshi kurashishdir. Samolyot har qanday ob-havoga mos keladi va kunduzi ham, kechasi ham bir xil samaradorlik bilan ishlay oladi. Samolyotning hozirgi eng massiv versiyasi bu AC-130U Scopy bo'lib, ushbu samolyot 1995-yildan beri xizmat qilib keladi. Amerika harbiy qurolli kuchlarida 13 ta shunday samolyoti bor. Ularning har biri 190 million dollar turadi. Samolyot haqiqatan ham noyobdir, chunki u bortida 105 mm gaibutsani muvaffaqiyatli joylashtira olgan yagona samolyotdir. Har qanday samolyot uchun odatiy bo'lmagan kalibrli qurollardan tashqari, u bortida boshqa qurollar,
Jumladan 40 mm'li Bofors topi va 25 mm'li GAU 12U 5 zarbli Gatling avtomatlari mavjud. Qadrli do'stlar, mana shuning bilan bugungi dasturimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video haqidagi o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring va albatta kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha.